Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, obunachilarimiz. Yangi pumaqlarimiz yetib kelgan. Ranglarni ko'rsatib o'tib ketaman. Narxlarni esa oxirida aytib o'tib ketaman. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Ko'rishlaringiz mumkin, juda chiroyli pumaqlarimiz kelgan. Sakkiz, to'qqiz xil ranglari bor, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bular o'zini rangiga moslashtirilgan sovroski tosh urilgan bularga sovroski. Ko'rishlaringiz mumkin. Kelaverasizlar, manzilni bilasizlar. Uyg'ur bozorda. Abu Saxiy Uyg'ur bozor C74 do'konimiz, manzilimiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Bir-biridan chiroyli ranglari bor. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. 12 viloyatga dastavkamiz bor, bemalol dastavka qilib beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, boshqa ranglari ham bor. Manikida ilinib turibdi. Xo'p, bizga aloqa chiqarasizlar. 12 viloyat dastavkamiz bor. Ranglari 8-9 xil ranglari bor. Manzilimiz Abu Saxiy Uyg'ur bozor C74 do'kon. Kelaverasizlar.